Assalomu alaykum hammaga. Men hozir Ontak korporatsiyasini bazasining ichidaman. Bu endi kompaniya Amazon, eBay, Walmart, Shopify, har xil kompaniyalar bilan ishlaydi. Mana mashin mashinalarni Napa korporatsiyasi odamlari o'rnatadi. Keyin oxirgacha siniydi, tekshiradi, o'sha qanaqa ishlayotgani. Keyin uzi topshirishadi, tayyor holatda. Mana hozir ma'lum kelgan yukni tushirishyapti. Mana bu konveyer ishlashi juda ajoyib. Men masalan mana yukni olindi, mana bemalol tortiladi, konveyerga qo'yib yuboriladi. Keyin tepada mana mana bu stupenkada skanirus qilib odamlar turadi. Yi qaysi shahar kelishini bir pasda ajratib, o'sha mana keyingi anaqalarga prinsipligi o'sha qo'yib yuborishadi. O'sha shunaqa qilib sasiruk qitishadi bir pasda. Anaqa o'sha kerakli shaharga keyin ketadi-da ular. Mana Mr. Nolan is going to explain how it's work. So we have mechanics, technicians, servicemen, electricians, fabricators. Then we also have helpers. So that's how you guys install. Yeah, we have like a whole entire team. You guys are real professional. Many years experience. A lot of these guys are from Texas. I'm from California. I see. Hozir anaqa man Mr. Nova tushuntirganda bo'yicha har xil spetsialistlar mana shu konveyerga yig'ishadi. Mana shu yuk orishganda bir 4 soat vaqt ketqishdi-da. Har birtasi detalni ehtiyotlab o'rab, oralariga anaqa qilib qo'yib, bashib qo'l qo'zi bo'ladi. Keyin mana polietilenovi anaqaga qo'l qoldim, mana svarka qilayotganda o'sha chetilarni ko'z qamashmasin, ko'zga zarar qilmasin deb mana shu bloklab qo'yishadi, svarkalanayotgan joyi. Men bunaqasini oldin ko'rmadim. Mana konveyer bezapas bo'yicha anaqalar qo'yilgan, ish qilib, o'chirib, keyin to'g'rilaylar. Har xil anaqalar-da. Har xil hodisalar bo'ladi. Bir xillarda mana choch o'rab ketishi. Bunaqa ham hodisa bo'lgan, o'shanga mana shu bezabasiz qog'ozga qo'yishadi. Mana konveyer tayyorlangani qas shunaqa baquvvat вообще qo'l qo'sa bo'ladi. Bu ancha yil ichida deb o'rnatilsa. Shunaqa qilib bu videoni ham sekin yakunlaymiz. Sog'-salomat bo'linglar, yaxshi kayfiyatda yuringlar. Keyingi videolarda xudo xohlasa xabarlashguncha.